Azizlarım, assalomu alaykum. Efirimiz tushib ketdi. Yana bir marotaba assalomu alaykum. Ovoz bormi? Yaxshi ko'rinyaptimi? Iltimos yordam berib yuboringlar. Ovoz bormi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Saida, mana bu yerda pastda knopka bor. Odamchaga o'xshagan knopka, mana bu video kamera plus degan knopka bor. Video kamera plus. Shu knopkani bosib yuboring. Men sizni efirga kiritaman. Bugungi efirimiz haqida qisqacha aytib bermoqchiman. Bugungi efirimizda Saida ismli bizning kurslarimizni ilohiy ayol kursimizning ishtirokchisi o'zining qanday qilib ayolligini qabul qila olganida qila olgani va qanday qilib dadasini kechira olgani va qanday qilib erkaklar orasida chuqur hurmatga sazovor bo'la olgani haqida gapirib bermoqchi. Saidam, iltimos, mana bu video kamera tugmasini ustiga bosib yuboring. Video kamera tugmasi bor. Bo'ldi, qabul qildim. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum ustoz. Xayrli kech. Yaxshimisiz? Sonlar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz ustoz? Ovoz yaxshi eshitilyaptimi? Ovoz yaxshi eshitilyaptimi? Eshitilyapti, eshitilyapti. Saida azizam, o'zingizni tanishtirsangiz bizni auditoriyaga. Assalomu alaykum hammaga. Ismim Saida. Men Taliya Halabani ilohiy ayol oldi treningida qatnashdim. Qatnashib juda katta natijalarga erishdim. Shu yana tanish o'zim 36 yoshdaman. Ha, hozir 36 yoshdaman. Maktabda hozir o'qituvchi bo'lib ishlayman ingliz tili fanidan. Молодцы, молодец. Ingliz tili o'qituvchisisiz. Saida, qaysi muammo bilan kelgan edingiz ilohiy ayol treningimizga? Ya'ni qanday yechim topmoqchi edingiz bu treningda? O'zingiz uchun. Ustoz, avvalo men o'zi psixologiyaga qiziqardim 1-2 yildan beri. Keyin sizni ko'rib qoldim Instagramda. Keyin birinchi maqsadim o'zimni ruhiy ulg'aytirish bo'lgan. Birinchi maqsadim faqatgina o'zimni ruhiy ulg'aytirmoqchi bo'ldim. Keyin men 5 yil oldin ajrashib ketdim. Keyin ajrashib ketganimdan keyin hayotimga erkaklar kirib kelyapti. Ular bilan bo'lgan munosabatim yaxshi, lekin oxirigacha bormayapti. Kecha munosabat bo'ladi, keyin to'xtab qolaverdi. Keyin hech ham yaxshi bo'lib ketmadi munosabatim. Keyin o'yladimda, menda qanaqadir blok bor yoki nimadir bor. Ilohiy ayolda shuni yechmoqchi bo'lib, o'zi yana qo'shimcha ravishda shuning uchun ilohiy ayolga a'zo bo'lib sizga shu kursingizga yozilgandim. Qanday natijalarga chiqdingiz ilohiy ayolda, Saida azizam, aytib berasizmi? Qanday anglashlar oldingiz o'zingiz uchun? Efir eshitilyaptimi ustoz ovozim? Ha, men eshitayapman. Ha, qotib qolyapsiz. Qanday anglashlar oldingiz? Sizni o'quvchingizman, sizni ko'rganimdan xursandman. Katta rahmat azizlar. Men ham sizlarni ko'rganimdan xursandman. Saidani kutyapmiz azizlar. Salimaxon, agar shu yerda bo'lsangiz, Saidaga yozib yuboring. Shu yerdamikan Saida? Nega? Yo'q, balkim internet pand berayotgandir. Assalomu alaykum. Xo'p, Saida kirguncha
Men sizlarga Baka o'zingiz yaxshi maslahatlar bering bizga iltimos. Güzel 2890. Azizam, ha, men sizlarga tushuntirib berishim mumkin saydada nima bo'lganini. Chunki bu yerda misol, aniq misol bor-da, ya'ni aniq sog'lomsizlik bilan kelgan. Hattoki sayda bu sog'lomsizligiga shifo topishi xayolida bo'lmagan. Lekin ong osti dasturlari, ya'ni otasiga bo'lgan nafrat, otasiga bo'lgan xafagarchilik yechilgandan so'ng e'tibor qarating. Ong menda efir qotib qoldi qizlar. Saida, qaytadan kiring efirga. Saida. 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 Ustoz qot qoldi. Ha, keling qaytadan gapiring. Qandoq qilib bu qabziyatdan, ich qotib qolishlardan qanday qilib o'tdingiz? Aytib bering shuni. Ustoz, birinchi man o'yladimki, ha, qabziyatdan qutulishimga sabab qo'yib yubordim o'tmishda deb o'yladim. Kechirdim. Shuning uchun manda shunaqa natija bo'ldi deb o'yladim. Qo'yib yubordim-da. Juda ko'p narsani, erkaklarga nafratimni qo'yib yubordim va kechirdim. Shuning uchun birinchi o'sha ichimda tozalanish bo'ldi shekilli deb o'yladim. Fikrimda endi bu manni shunaqa o'yladim. Bu Albatta. qanchalik to'g'ri bilmadim. Shunaqa To'ppa-to'g'ri. o'yladim, ustoz. Keyinchi, hayzolda og'riqlari-chi? Qandoq ketdi? Hayzolda og'riq bo'lardi. Belimda ko'p og'riq bo'lardi, ustoz. Belimda og'riq bo'lardi. Keyin juda asabiylashardim-da. Aslida o'sha kunlari o'zim bilardim. Qancha o'zimni bossam ham asabiylashardim-da, bilardim. O'zingni bossaydi, o'zingni bostirdim, yo'q, iloji bo'lmasdi-da, hech ham shu narsani. Keyin shu texnikalarni qilayotganimda sekin sekin og'riqlarim yo'qoldi. Keyin siklim o'tib ketardim-da, ustoz. Masalan, bir oy bo'lishi kerak bo'lsa, man orqaga surardim-da. Masalan, 35 kun shunaqa bo'lardi-da. Endi oldiga qarab suryapman. Opam doktorda keyin aytdiki, sanda yaxshilanibdi dedi. O'zi sog'lom ayol kishi oldiga suriladi, orqaga emas deb shunaqa deb aytdi. Shuni Ya'ni his qildim, ustoz. ayollikni Lekin qabul qilishni bilgan, ayollikni qabul qilgansiz. ustoz, nima dediz, ustoz? Qotib Ayolligingizni qoldi qabul ovozingiz. qilgansiz, Ha, ustoz, keyin oxirgi natijam bitta narsa. Ko'zim atrofida ajinlar bo'lganda, man shu nimaga kursga yozilishdan oldin o'zim bilaman aniq, ajinlarim ko'p bo'lgan. Mana hozir yo'q, e'tibor bersangiz unaqangi ajinlarim yo'q, bormasda. O'zi shuni his qildim. Sizga aytmoqchi yoshar. edim, nimada tahlil darsida ulgurmadim. Shunaqa bo'ldi, ustoz. Yosharish, yosharish aktivatsiyalanibdi. Malajit, Keyin juda ko'pchilik, ustoz, ko'chada masalan 36 37 yosh mansam ishonmayapti. Yo'q, shunaqa kattamisiz deyishyapti. Oldin ham bo'lardi, lekin hozir rosa kuchayib ketdi-da shu narsa. Shunaqa desam, malajit. shunaqa yoshingiz kattami deyishyapti-da. Yo'q, manga shunaqa. Keyin juda ko'pchilikdan eshitdim, ustoz, shu narsani. 36 yoshli ayolga o'xshamaysiz degan gapni juda ko'pchilikdan eshitdim. Shu kursga yozilganimdan keyin, shu kurs davomida juda ko'pchilikdan eshitdim shu narsani. Yana qanday natijalar bo'ldi ilohiy ayoldan Saida azizam? Nima dedingiz, ustoz? Qotib qoldingiz. Ha, yana natijalar bo'ldimi ilohiy ayoldan? Kimadi, ustoz, ovoziz?
Yana qanday natijalar bo'ldi? Ilhomsizliklar ketgan, shifo sodir bo'lgan, munosabatlar tiklangan. Undan tashqari esa eng keraklisi, hattoki bu kursda o'qigan o'quvchilarimizda, ayollarda yosharish protsesslari boshlangan. Ya'ni ular yosharishni boshlagan. Shuning uchun azizlarim, agarda siz haliyam mening ilohiy ayol treningimda o'qimagan bo'lsangiz, unda hozir 100% yangilangan, ya'ni butunlay yangilangan 3 ta bosqichdan iborat bo'lgan 6 oylik ilohiy ayol treningimga haliyam yoziling va o'zingizni o'zgarishingizga ruxsat bering. Hayotingiz go'zal bo'lib, baxtli ayol bo'lishingizga ruxsat bering azizlarim. Va shunday qilib bizni bugungi efirimiz nihoyasiga yetdi. Men menedjerlarga aytaman, efirni to'g'irlab sizlarga shu yerga, ya'ni Instagramga qaytadan chiqarib berishadi bugungi efirni zapisini. Barchangizni sevaman va sizlar bilan keyingi jonli efirlarda yana uchrashguncha azizlarim. Unutmanglar, biz sizlar bilan tez orada yana uchrashamiz, chunki savol-javob efirimiz bor. Ilohiy ayolda o'qib juda ko'p o'zgarishlar bo'ldi menda. Azizam Jo'rayeva 275, albatta o'zgarishlaringiz bilan bo'lishing, chunki sizdagi natijalar bizning boshqa o'zbek ayollarimizga kuchli motivatsiya beradi va o'zbek ayollarimizga ham yordam berishga harakat qilaylik. Hammalikimiz birgalikda rivojlanish, ulg'ayish va baxtli ayol bo'lish bu juda ham zavqli. Azizlarim, katta rahmat.